Qadnoy so'raganlar uchun. 87-yil mana. Bunday radnoy mashina. Bu ham bitta eksponatda. Halab ko'p ranglardan bitta 88-yil ishlab chiqarilgan. Narde grey, och rangida. Fonli kapitalni remont qilingan. Hech ni xarajati yo'q. Saruqi mana salonli seriya bilan saruqib kombinatsiya qilingan. Xullas ish qovozli uchun chiroyli qilib qo'yganmiz. Salonlarga ham e'tibor ber. Qani saruqa 2008-yil ishlab chiqarilgan. Buni ham arzon berib yuboramiz, realni odam o'zi zerkdi bor-ku. 2008 polni artist qilingan, gubok kraski sepilgan, kurgov tonirovka, gelik diski. Nechi bor? To'raysi 1200. 1200 mi? Menga bermaymiz. Menga bermayman, 1200. Eli, balki 1100 dir. Balki 1100 dir. Xullas pulingizga qarab telefon qilasizlar. Dokumentalni? Dokumentalni pikap 06. Volgalarni ko'rgansizlar, Jigulilarni kamdan kam ko'rasizlar, tim bo'lib tayyor qilib qo'yganlar. Ola dalaga qaydi. Kami bor. Yana o'tib berasiz 2700 dan. Yana 2700 dan 2807. Yana salonlari ham sap sari o'qib tejabdi lokin. Mercedes rulli, stop startli, mejigar pultli. Xullas. Ustoz, labbay. Sizga bir savolim bor edi. Beringiz. Yubor degani nima degani? Yubor degani Rossiya davlatidan turib, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston va O'zbekiston davlatlariga eng qulay narxlarda pul yuborish imkoniyatini beradi degani. Endi angladingizmi? Angladim ustoz, angladim. Anglagan bo'lsangiz juda ham yaxshi. Yubor ilovasini Play Market va App Store'dan yuklab oling va yaqinlaringizni xursand qiling. Yubor. Topganingiz barakasi bilan. Hammaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli yurtdoshlar, sizlar bilan har doimgidek men Lazbek do'sta. Bugun haftaning yakshanba kuni biz Toshkent Sergeli mashina bozoridamiz bo'lsa, ko'rib turibsizlar, Jiguli qatoridamiz bo'lsa. Bugungi videorolikimiz Jiguli narx-navolari bilan bo'ladi, do'stlar. Videoni boshidan bittadan like tayamasdan bosib qo'yasizlar. Videoni o'tkazmasdan oxirigacha ko'rasizlar, do'stlar. Biz to'liq ma'lumotni olib, videoni chiqaramiz bo'lsak, xudo xolasa Komol akamiz bilan abzorni boshlaymiz. Layklarni ayamasdan bosib qo'yasizlar. Bugungi chislomizni ham aytib o'tib ketaman. 29-sentyabr sanasi bilan olinayotgan video. Komol aka qayerga qochib ketyapti endi? Men aytdim hozir. Komol aka kadrdan qochyapti deb ketyapmiz. Yo'q, chaqirib qo'yibdi. Farqi yo'q. Qaysini aytsangiz, shuni olaveraman. Assalomu alaykum, hurmatli Lazizbekni obunachilar, bugun sana 29-sentyabr hafta kuniga yakshanb Sergeli mashina bozorida turibmiz. Endi xudo xolasa yaxshi mashinalar olib chiqamiz. Yengiliklar ham bor. Undan tashqari dehqonlar mashinasini ham chisti o'zini narxida kelishtirib, arzonchilarini qilib beramiz. Hop. Bularni nima sotmayapsiz? Endi bular ko'rgazmaga olib chiqdik. Endi ko'rgazmaga ham chiqdi, boshqasiga ham chiqdi. Bozorga kelgan odamlar mazax qilsin-a ko'r. Shu, ko'rsin bo'ldi. Yo, yo, unaqa emas. Niyat sotish, xudo xolasa yaxshi niyatda chiqamiz. Endi nasib qilgani vaqt ochilib ketsa bo'ldi. Shu ish qog'ozlari kelib, bir minaman deganlar bo'lsa, pajalisini ana pul ham ishlasa bo'ladi bu mashinalarda. Buni yo'lini faqat olgan odamga aytaman. Hop, qaysi mashinadan boshlaymiz? Yo, bir boshdan boshlab kelamizmi? O'sha yerdan ketamiz-a. Shunaqa qilaylik, keling. Hop. Bu haftaga 07 06 deyishsa mana 06 ham olib chiqib qo'yganman zakazga. Hop, hamma har xil turdagi mashinadan bor. Radnoy deyishsa radnoy ham bor, hammasidan bor. Bunimiz 2000-yil 07 mis. JK2 rang, mokri asfalt. Buni men ham narxini tushirib yubordim, men zerikdim bozordan, to'g'risi. Bozorda odam ham yo'q. Ozinda mazza qilib minadigan odam uchun tayyor mashina 07 2000-yil ishlab chiqarilgan. Polni kapremontdan chiqqan, lishniy xarajat yo'q, temir gazi bor. Saloni qilingan, motor, korobka, zadniy mo'z zo'r, 5 talik korobka, 06 motor. Xullas, tayyor mashina. Qishqozlar uchun bemalol kelishadi. Mashinani 3400 deymiz-da, kelishtirib beramiz. 3400? Ya'ni kelishtirib beraman. Kelishtirib beraman. Prosta kelib, astoydil olaman degani bo'lsa, bo'ldi bizda. U ani aniqa nima deydi? Prosta kelishsa, suvdasini qilamiz. Qarab o'ramiz. Keyingisi mana radnoy so'raganlar uchun. 87-yil mana. Bunday radnoy mashina. Bu ham bitta eksponatda. Mazaxi men uchun. Narxini oxirida aytamiz mana.
bemalol uni ko'rsatib, qarab, temir gazi bor, kraskasi ham rodnoy, saloni ham rodnoy, sidenasi ham rodnoy. Sidenani polni yana rodnoy turibdi. Darrul, hamma tarpetga, marpetga, apshipga, любой ustiga proverka qildirib olishadi. Mana kitoblargacha turibdi mashinani. Bemalol mana bagajlargacha, mana nechi mana, nasoslari polni komplekti bor mashinani. Pollarigacha hamma narsasi rodnoy. Narxini kelishtirib beramiz. 3800 deymiz-da, yana o'tib beramiz narxini ozgincha. Ozgincha unaqacha osmon narxini o'tib yubora olmaymiz. Arenda, VIP variant, ajdani degan narsa yo'q. Faqat kelishadi, naqd pulni sanashadi. Kelib, qarab, suvda qilib olib ketaverishadi. Nima? Telefon nomeri o'zingizniki boshlang. Ha, o'zimniki berib yuboring. 90-li 134-82-82. YouTube kanalimiz Komol. Jiguli olam Instagram, Jiguli olam Telegram kanallaridan topishadi. Hop, keyingisi narda kerak so'raganlar juda ham ko'p edi. Narda kerak so'raganlar uchun biz 2 haftadan oshmaydi, narda kerak olsangiz. Yo, narda kerak 1 haftadan o'zi ham sotilib ketadi. Bilasiz, talab ko'p ranglardan bitta 88-yil ishlab chiqarilgan narda kerak och rangidan. Polni kapitalni remont qilingan. Ishni xarajati yo'q. 001 motorli 001 motor temir benzinda buni adashib ketdimmi qarasiz chalg'ib benzinda polni xop mashinamiz benzinda narxi ham kelishtirib beriladi benzinlik uchun o'zlarida kelinglar BBS diskalar taqib qo'yilgan tilla rangidan polni sariq mana salonli seri bilan sariq qilib kombinatsiya qilingan xullas ish qog'ozli uchun chiroyli qilib qo'yganmiz salonlarga ham e'tibor berib, qan saruvga ham bitta qilib ko'ringlar dedi. Ana proba qilib ko'rdik. Qizil qilib ko'rdik salonni. Har xil rang qilib ko'rdik. Biz saruv ham qilib ko'rdik-da, yengilik qilib. Zo'r, chiroyli chiqqan. Ha, mana pulni qilingan. Xullas bunimichi necha pulli? Bilasiz bo'y. Qani aytingchi? Men buni kelishtirib ayta olamiz. 3200 desam qalay bo'ladi? Yana o'tib beraman narxini. 200 o'tib beraman. Yana o'tib beraman. Signalizatsiya, magnetofon, kolonka, hamma narsasi bor. Tayyor diskka taqilgan, salonlari chiroyli. Endi hammani o'zini didiga mos. Misol kelishtirib beramiz. Qashti mash stasiyanadagi o'tgan haftami sotildi. Ha, yana bitta. Yo'q, sidinalari mers. Sirozi sotamanda, keyin yana bitta. Agar mana bunim ketsa, ketidan yana bittasi bor. Tayyor. Agar kimgadir yetmay qolsa. U qanchaga sotilgan? 4800 gami? Ha, unumi oqmi? 4800. Yo'q, 5000 ham shunaqa ketdi. 4800, u ham benzin edi. U ham benzin edi. Endi ish qovozlar og'iradi. Uni nosvoy edi rangi. Buni sariq. Buni ancha arzon aytaman yana. Hop, keyingisi buni ko'rganlar bor, ko'rmaganlar bor. Xullas, bunimiz 78-yil. Ey, muzikani o'chirib turaylik. Hop, bunimiz 78-yil. Ko'k izolenta rang, qip-qizil salonda. Bunimizni ko'rganlar bor, ko'rmaganlar bor. Ko'rmaganlar uchun bitta yana yengilik qilib ko'rsatib yuboramiz. Qip-qizil. Buni UzExpo Center'ga olib chiqib, biz ko'rgazmalarda ham ko'rsatdik bu mashinani. Bir xilda ko'rdik, ishqovozlar, podpishiklar, obunachilarimiz bor. Instagramlarda ham aylanib yurgan. Ha, muxlislar, polni blogerlar ham kelib ko'rib olishdi. 3 motor, temir metan gaz, korobka zadniy muslari zo'r mashinani, hadoyigacha zo'r. 3.5 deymiz. O'tib beramiz. 3.5 kam bor. Nima deysiz? O'tib beramiz, o'tib beramiz. Obязательно o'tib beramiz. Endi bunga ancha ko'p pul kirib ketganda, bunaqa mehnat uchun 3.5 menimcha kam hamda. Signalizatsiya, magnetofon, kolonka, monitor, panitor, hamma narsa bor. Faqat shu kelishadi. Muhimi gazi ham bor, ha? Muhimi gazi ham bor. Gazi ham bor, motori ham zo'r, 3 motorlarda. Tayyor mashina, kelib faqat minib har taraflama tekshirib olishadi. Minib ham tekshirib olishadi. Xolasa har taraflama mashina zo'r haqiqatda. Hop, keyingisi 80-yil ishlab chiqarilgan. Ha, buni rangi taraflama qamish rang. Annaqa rangda bu nima deydi? Garchitsa deydi, qamish rang deydi. 80-yil ishlab chiqarilgan 01imiz. Mana shu ikkitamiz hozir trendda turgan. Buniki 06 qilingan motor. 06 motor. Buni kapitalni remontda. Buni assist qilingan. Retro stil qilib temir kompaktlar taqib qo'yilgan. Antennasiga necha antennasiga? Antenna hamma ham 06 deb chiqib turmaydi. Hop, monitor, panitor bunimizda ham bu faqat shu rodnoy klassik stilda qilib, apshipkalari bilan chiqilgan bu. Polni narxini yana necha pul tsam endi buni? Buni 3800 so'radi o'zi. Endi 3700 deymiz yana. 100 o'tib beraman. Gapni o'zini 3700 deyman. Aytilishi shunday. Etilish. Yana o'tib beraman. U obязательно o'jani sal mashinam ko'proq turib qolsa, sraz narxini tushirib yuboraman.
sotishda ham narxi tushib ketadi, demak. Gazni ko'rsatib qo'yaylik. Mana xotirjam bemalol kelib, qara benzinni ham, gazni ham yuradi. Mana daklari ham turibdi. Bemalol kelishadi, ko'rishadi, narxlab, savdo qilib, ko'rib, tekshirib olishadi. Bemalol, bexijolat mashinalarga xudo xolasa. Hech anu bozor mana oldi mashinasi, mundan qarasangiz, hamma mana shu mashinani oldida turib olgan. Mana glavniysi. Bo'ladi, bo'ladi, bo'ladi. Bo'ldi, bo'l, qilib beramiz, obizatelno, aka. Hop, shundan mashinadan boshlab keyin o'tib ketaman. Keyin men minaman, bora anchadan beri turibdi, bilasizmi? Ancha 2008-yil ishlab chiqarilgan. Buni ham arzon berib yuboramiz, realni odam zerkdi bor. 2008 polni assist qilingan, gubo kraska sepilgan, круговой тонировка, gelik diski. Hop, chixol, mikrofon, kolonka, xullas hamma narsasi qilingan. Gaz yo'lagin gaz qo'ysa bo'ladi-a? Bo'ladi, bunga bemalol gaz taqsa bo'ladi. Mikrofon, kolonka hamma narsasi bor, 9-8 pult ismi hamma narsasi bor. Xullas 5000 deymiz-da. Yana narxdan o'tib beramiz. Shu izolyatsiya, mu izolyatsiya, xullas bitta yuzi toy bo'ladigan mashina. Prosta endi osal qo'l tuymay qoldi, o'shanga yuvolmay qoldik. O'shaning uchun kimga kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishadi. O'sha 90li 134 82 82 nomeri. Hop, endi dehqonlarga o'tamiz. Hop, bunimiz mana hozir olib ketib qoldi 96-yil. Nechta pul qilib berasiz buni? 3.5 ni kesib yuboramiz, aka. 3.5 ni otdilar. Nechta pul qilib beramiz, aka? Kelishtirib yuboramiz, aka. 2000 qilib beramiz, 2.5 qilib beramiz. Bitta kelishtirib aytingda, kelishtirdik. Hop, 96. 6 motor, gazi bor. Diskele taqilgan, benzinda yuradi. Hop. Nechta diesel diskele podyomli? Nechta pul qildimi bozor? Yo'q, endi ochib oldi. Qilmadi. 3.5dan nechta pul o'tib berasiz? 3.5 olib ketdim. Men 2000-yil 07-larim 3.5dan masal kelishtirib ayting, mana qo'rqitmay odamlar, bittada qo'rqib ketishadi. Aytib qursin, kelishtiramiz olib. Nomeringizni ayting, telefon nomeringizni. 99-lik. 99-lik 790-09. Okaga aloqaga chiqasiz, mashinani ko'rib, qarab, radnoymi bu, sepilganmi, shuni so'rab aytib keting. Narushniy bo'lgan. Narushniy ekan, detali radnoy ekan demak. Hop. Keyingisi mana hamma mashinalarni ham kechib ko'rdik, arzonchi deyishdi. Hop, 85-yil 06 gazi bilan nechta pul? 1400 mi? Yana o'tib berasiz. O'tib beraylar, aka, yana 1400 dan bo'lar ekan, arzonroq mashina. Yana o'tib ham berishadi. Hop, gazi bor, motor 06 bunimizda ham. Hop, dehqonlar, qani dalaga haydayman, arzonchiroq, shu 15 million, 10 million atrofida deganlar uchun 10 millionga berishmaydi-yu, 15 millionni mo'ljal qilsanglar berib yuborishligi mumkin. Hop, salonlar akkuratni turibdi mana. Salonlar akkuratni. Yaxshi yo'q, a? Yo'q, kuzupi ham yomon emas-da. Chistda dehqonchi kuz. Ha, mana. Bagajlari 65 talik temir gaz. Nechta pul qilib beramiz buni, aka? Kelishib beramiz. Nechta pul? To'raysi 1200. 1200 mi? Ha, xudo xolisi. Menga bermaymiz, a? Menga bermayman, dedi. 1200. Eli, balki 1100 dir. Balki 1100 dir. Xullas, pulingizga qarab telefon qilasizlar, egalari nomerini olib beramiz. Gendayingiz bermaysizmi? Beramiz. Uni ham genam beradilar, ko'rdinglar. Men har doim sizlar uchun yaxshi mashinalarni yaxshi narxda qilib beramiz. Hop, telefon nomeri o'zingizga. Telefon nomeri ko'rsatib o'ramiz. Telefon nomer. Ha, 99-062-60-60 nomeriga aloqaga chiqasizlar. Egalari bilan savdo qilib, baraka qilib. Savdo qovurasizlar. Hop. Keyingi mashinamiz qaysi mashina? U yerda 3800 deb qo'yishdi, 07 ni. Mashinani ham ko'rsatib ketamiz. Ha, 2007. Lazgiya. Radnoy bu atog'a? Bitnoyasi bor ekan, radnoy ekan mashina 2007, 3800 yomon ham narx emas, zo'r narx 3800. Injektor motor, 03 motor, temir gaz. Bozor hali qilmadi narxi? Nechta pul qilishi? 3200 qilishdi, nechta pul beramiz endi? Qo'shsiz azgincha 1200 qo'shasizlar, balki 100 dir ko'ngillarini topib, misol uchun qarab, kelishib, suvda qilib olsanglar bo'ladi-da mashinani. 2-3 joy pitno, pitno kraska emas-da, butunchalik kraskadan ko'ra pitnosi bor mashinani olib minganinglar yaxshi. 3200 deb ko'ngillari 102 qo'shish xolavatdilar. Telefon nomeri mana shu. Telefon nomeri o'zingizga 97li 706-69-28 nomeriga aloqa chiqasizlar. Men bor kelishib olasizlar egalari bilan. Hop. Endi keyingi mashinamizga o'tamiz. Qani mana shu atrofdagi mashinalarni dehqonlarniki qilib
videoga olamiz de. Keyin sekin video to'xtatamiz, chunki menda o'zimda mashina ko'p, shuning uchun iloji boricha. Hop, mana 2500 2007-yildan bor ekan mana. Hop, gazi bilan. 2007 nechpul qilishdi aka buni? Qilmadimi? 2500 nechpul o'tib beramiz? 500 o'tib beramizmi? 200 o'tib beramizmi? 300 o'tib beramizmi? 2200 2007 ana. Arzonchi, gazi bilan. Maza qilib minasiz, ya'ni yili ham bor. Buni remont qilsanglar yana ancha mehnat qiladi bu mashina yana. Nechchi motor? 03 motor, 5 tali korobka bo'ladi bo'ladi. Maza qilib salonlari ham akkuratni. Telefon nomer 90799922021 nomer ekan. Egalari nomini ko'rsa o'tib ketsiz. Yana sochi o'zligi uchun bilib olishadi. Keyin borib bitta mashina ko'rsatamanda. Shunaqa 06 ko'rganmi, ko'rmaganmi obunachilar? Pickup 06. Nechchi? Pickupi. Gap yo'q lekin. Nech pul yotdingiz buni? Assalomu alaykum. Aka qalaysiz? Charchayapsiz? Motor ochib yuboring, aka. Nech pul yotdingiz buni? 2500. 2500, ya'ni pickup. Dokumentalni? Dokumentalni pickup 06. Volgalarni ko'rgansizlar. Jigulilarni kamdan-kam ko'rasizlar. Tim bo'lib tayyor qilib qo'yganlar. Hola dalaga qaydi, hola somon tashadigan joyda. Hola qo'y, hola mol farqi yo'q. Salonlari ham akkuratni holda turibdi. Yili nechchi edi buni, aka? 76. Yana o'tib beraylik 2.5dan. Hech anu uyalib, hozir nech pul so'rasak ekan degan narsa yo'q. Bu bozor, otang bozor, onang bozor. Tikka zo'ri yurasizlar narxini. Ma'qul kelsa baraka. 2.5dan otdilar. Temir gazlari bilan ekan. Nomeringiz nechchi edi, aka? 91. 91lik. 350. 22. 22. 02 nomerga aloqa chiqasizlar. Pickup 06. Redki uchraydi. Redki juda ham ko'p, kamdan kam uchraydigan. Hop. Kingimiz. Hop, mashina 07 ni ham ko'rib o'tib ketamiz. Salom. Qormi yo'q, aka. Qalaysiz? Yili nechchi edi? 2000. Nech pul deymiz buni? Ana borgan sari 07 lar narxi tushyapti bori. Qancha narxi? 3300 deshti. Kelishtirib beraman deshti. Hop, kraska qatta bor. Kraska sepili ham. Qo'lni ham eshitilingan. Gazi yo'q-ku buni? Yo'q, benzin yo'q. Nimani vakuumi turibdi bunda, matizmi? Lasettimi? Lasetti. Lasetti vakuumni turibdi. Ma'lumlar sredni salot bermaymizmi gaz yo'ligiga? 2.5 so'rab turishdi yoningiz deylar. 2008 ga. Beramiz. Nech pul o'tib berasiz? 300 o'tib beramiz. 3000 ga berasizmi? 2.5 ga bering. Bir mazag'im minishsin-da, bardo rangida polirovka qilib olib. Hop. Telefon nomeri o'zingizga 98-314-1007 nomerga aloqa chiqasizlar, benzinli. Nolet qaydiman deganlar bemalol aloqa chiqib, mana buni qarang. Shunka ham yo'q. 2000 bor, aka. Bu yerda bor. Yo'q, mana prosta shpaklovka yozmoqchiman-da. Kraska bo'lganda shpaklovka darpudar yemagan vaqtcha unaqa siraz jahillikni chiqmasin-da. Hop. Egalari nomerini olib berdik. Yana bittasi bor. Gaz qo'ysa bo'ladi-a bunga. 2000 nech pul olamiz? 2900. Nech pul qilamiz? 2900 2008. 4-chi patron. Ey patron. 4-chi pakelini temir metangiz. Ne bu? Aka ragetka qilib qo'ygansiz men buni. O'zini temiri qani? Asoslarga ham. Yomon qilibsiz-da buni-da. Nech pul qilamiz buni? 2700 qilamiz. Kami bor. Yana o'tib berasiz 2700dan. Mana yana 2700dan 2807. Mana salonlari ham sap sariq qilib tejabdi lokin. Mercedes rulli, stop startli, mejigar pultli. Xullas hamma narsa qilib tejabdi lokin. Tayyor, kelasizlar, minib ketdi uyog'iga. Ketib turasizlar o'z yo'linglar. Hop, telefon nomer bering. 97lik 616 2780. Egalari nomer aloqa chiqasizlar. Xullas men bugun mana o'zim mana atrofimizning mashinalarni bitta obzor qilib berdim. Mana atrofimizning 07lar bir qator arzonchi, bemalol egalariga aloqa chiqib, misol narxni olib yoqqan bo'lsa like bosib qo'yinglar. Agar biz voy mana motor bosish boshlanadi, shunday bozor. Va qilib bosh olib ketadi bir xil payt. Hop. Shunaqa qilib videoni tugatsak nima deysiz?
Jamoa hammani ham vaqtini o'vurmaylikda. Agar videomiz yoqqan bo'lsa bitta like bosib qo'yasizlar, fikrlaringizni izohlarda qoldirib, kommentariyalarda yozib qo'ysangizlar biz xursand bo'lamiz. Bizdan uzoqlashmaysizlar, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Lazboyga bitta like bosib qo'yasizlar, podpiska bosib qo'ysangizlar ancha yaxshi bo'ladi. Biz bitta suv olib kelib turamiz har hafta. Sizni ham vaqtingizni oldik endi mashina sotishga. Yo'q, sizlar uchun vaqtimizni bemalol bemalol kelib obunachilar xursand bo'lishdi bo'ldi bizga kelganingizda sog' bo'lishdi bo'ldi kelganingiz. Rahmat jamoaga. Xullas do'stlar, ko'rdilaringiz, obzorlarni qildik qo'ldan kelgancha. Agar videoda qanaqadir kamchiliklar bo'lsa do'stlar, uzr so'ragan holatda keyingi video roliklarni olishga harakat qilamiz do'stlar. Kanaldan uzoqlashmang, kanalga obuna bo'lib qo'ying, layklarni bosib qo'ying. Juguli olaman degan tanishlarga do'stlar videoni ham yuborib qo'yish esdan chiqmasin. Keyingi video roliklarda ko'rishguncha do'stlar.